Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men sizlarga insonning hayotida force majeure holatlarida, tashqi muhitdan zarba ta'sirida tishlardagi sinishlar, chiqishlar va travmalar haqida gapirib bermoqchiman. Bunday holatlarda nima qilish mumkin, nima qilish mumkin emas. Eng avvalambor biz travmalarni belgilab olishligimiz kerak bo'ladi. Tashqi ta'sirdan berilgan zarba oqibatida bizning tishimiz qaysidir bir qismi bo'laklarga ajralib sinishligi mumkin, siljib qolishligi mumkin. Umumiy olganda to'liq chiqib ketishligi mumkin va shunchaki yumshoq to'qima, ya'ni tish atrofidagi to'qimalar zararlanishligi mumkin. Bularning har birida alohida qilish mumkin bo'lgan va mumkin bo'lmagan holatlar mavjud hisoblanadi. Eng avvalambor tashqi muhitdagi zarba ta'sirida tishingiz sindi. Bunday holatlarda eng birinchi, agar qonayotgan bo'lsa, steril tampon bosasiz, sovuq suv bilan chayasiz, singan tish bo'lagini saqlab qolishga harakat qilasiz, ya'ni og'iz bo'shlig'ida qolgan ildizingizni saqlab qolishga harakat qilasiz va tezda stomatolog vrachga murojaat qilasiz. O'ta muhim sanaladi issiq bosmaslik, issiq ovqatlarni iste'mol qilmaslik, tishingizni sinab tilingiz bilan o'ynamasligingiz, sinab ko'rmasligingiz kerak va qo'lingizni olib borib o'sha joylarni kovlashtirmasligingiz kerak. Ana endi tishlar qimirlab qolsa zarba ta'sirida nima qilinadi? Eng avvalambor mana shu tishni kam bosim bilan o'z joyiga qaytarib qo'yishga harakat qilasiz. Agar buni uddalay olsangiz yaxshi, shu holatda stomatolog ko'rigiga shoshasiz. Agar buni uddalay olmasangiz, sovuq suvda eng avvalambor chayasiz og'iz bo'shlig'ini va steril tampon bilan tishlaringizni tishlab ushlab turasiz. Og'rig'iga biroz chidaysiz. Bunday holatlarda mumkin bo'lmagan ba'zi bir narsalar bor. Qo'lingiz bilan shu tishingizni o'ynamaysiz. Ya'ni qimirlatib ko'rmaysiz. Tilingiz bilan ha deb uni teginib zada qilmaysiz. Ya'niki tishlaringizga zarar bermaysiz va 24 soat ichida stomatolog qabuliga shoshasiz, chunki bu tishingizni saqlab qolish imkoniyati mavjud hisoblanadi. Ana endi 3-o'rinda eng qiziq holatligi shu tishning zarba ta'sirida, qaysidir bir tishingizning zarba ta'siri to'liq chiqib ketishligi. Bunday holatlarda eng avvalambor yana og'iz bo'shlig'ini sovuqroq suvda chayish, qonayotgan joyiga steril tamponlarni bosib tishlab turishlik, tushib ketgan tishingizni olib oqar suvda ishqalamasdan, barmoqlaringiz bilan teginmasdan biroz sovuq suvda ushlab turasiz va uni dorixonalarda sotadigan fiziologik eritma, ya'ni 0.9% natriy xlorid eritmasiga solib, uy sharoitida bo'lsangiz sutni ichiga solib 24 soat ichida stomatolog topasiz va stomatologga borasiz. Bu tishingizni 90% ehtimollik bilan saqlab qolish imkoniyati mavjud bo'ladi. Agar tashqi muhit ta'siri tishlaringizga ziyon bermadi, ammo shilliq qavatlarda, ya'ni tish atrofidagi to'qimalarda muammolar paydo bo'layotgan bo'lsa, o'sha sohani gigiyenasini normal holatda yaxshi saqlab turishga harakat qilasiz. Qonayotgan bo'ladigan bo'lsa, yana tamponlarni bosishingiz mumkin. Agar qonamayotgan, faqat shishgan bo'lsa, bir necha kun davomida og'iz bo'shlig'ini maxsus toza saqlovchi antiseptik vositalar bilan chayib turasiz va bu muammo biroz yengilroq hal bo'ladi. Travma ta'sirida chiqib ketgan tishingizni agar topa olmasangiz, bunday holatda shu sohada bintni mahkam, steril bintlarni mahkam tishlaysiz, tezda stomatolog vrachga borasiz. Hali u sohada jarohat yangi bo'lganligi sababli aynan o'sha joyga implantatsiya jarayoni o'tkaziladi va bir dona implant qo'yiladi. Yo'qotilgan tishingizni o'rni tezroq tiklanadi. Tushib ketgandan keyin, bitgandan keyin borsangiz, bu jarayon ancha oylarga cho'zilib ketish ehtimolligi bor. Endi zarba ta'sirida tishlarning qaysidir bir qismi chatnasa, ya'niki tashqi muhit ta'siriga to'g'ridan to'g'ri ochiq kontakt bo'lib qoladigan bo'lsa, issiqda ham, sovuqda ham tinimsiz og'riyotgan bo'lsa, ko'p holatlarda bunday holatda zarba tish nervigacha borgan, ya'ni tish nerviga yaqin sohadagi yetib borgan, tish emalari darz ketgan bo'ladi. Bunday holatlarda tibbiy niqob taqasiz va stomatolog huzuriga borib tishlaringizni davolatib olsangiz bo'ladi. Umumiy olganda mumkin bo'lmagan aniq narsalar bor. Ya'ni spirtda og'izni chayish eng ko'p uchraydigan holat. Bu mutlaqo xato hisoblanadi. Tish o'rniga bir necha marta harakat qilib, uni joyiga qo'yishga harakat qilish. Bu ham noto'g'ri hisoblanadi. Yana eng ko'p uchraydigan narsalar jarohat yetgan joyga og'riq qoldiruvchi vositalarni bosish, tishlab turish. Bu ham eng katta xato hisoblanadi.
Agar o'sha sohada og'riq juda ham kuchli bo'ladigan bo'lsa, balki superkain, lidokain degan maxsus anestetik vositalardan foydalanib shu joyga biroz surkab qo'yish yoki bo'lmasa tamponni shimdirib o'sha joyda ushlab turish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, travmalar ta'sirida tishni saqlab qolish ko'p hollarda o'zingizga bog'liq bo'lib qoladi. Ya'niki to'g'ri narsalarni qilishlik, noto'g'ri narsalardan cheklanishlik va albatta stomatolog qabuliga shoshib borishlik tishingizni saqlab qolishga bo'lgan harakatlarni samaradorligini oshiradi.